Mana yanımda oturgan yigit Sherzodbek Masharipov. Damli cholg'ularni mohir ijrochisi Mansurjonni zarbli cholg'ularni chaluvchisi, ya'ni doirani aynan Xorazm klaritida chaladigan o'zi bitta shu qoldi shekilli, hamma shu Mansurni taklif qilib keladi, qo'li dard ko'rmasin. Endi bu Sherzodbek bilan bugun juda ko'p savol javoblarga tayyorlanib keluvdim. Surnayni kelib chiqishi haqida qisqagina bir gapirib bersangiz. Assalomu alaykum. Farg'ondagi shu ko'rsatuvga taklif qilganingiz uchun sizga ham katta rahmat. Salomat bo'ling. Bu surnaylar surnay chalg'usi qadimdan mavjud. Urma chalg'ular paydo bo'lgandan keyin puflab chalinadigan chalg'ular paydo bo'lgan. Surnay ham o'sha davrlardan beri chalinib kelmoqda. Nechinchi asrlarga to'g'ri keladi? Taxminan endi 12-chi asr dedi. Undan oldin ham chalinib kelgan bo'lishi mumkin. Surnay so'zining ma'nosi forschadan olingan bo'lib, surnay, ya'ni ochiq maydonda chalinadi degan ma'noni anglatadi. Surnaychilik maktabi asosan bizada Xorazm surnaychilik maktabi, Buxoro, Farg'ona, Toshkent surnaychilik maktablari bor. Endi Xorazm surnaychilik maktabini asosan oladigan bo'lsak, qaytarma nafas. Qaytarma nafas so'zini tushuntirib o'tishimiz kerak. Qaytarma nafas degani qachon nafas olayotganini eshituvchi bilmaydi. Chunki surnay uzmasdan chaladi. O'shani qaytarma nafas deymiz. Xo'p. Bizga qayerdan kirib kelgan? Mana bu Xorazm surnayimi? Albatta. Bu Xorazm surnayi. Xorazm surnayi. Bu mana Toshkent, Farg'ona chaladigan surnaydan boshqacha, to'g'rimi? To'ppa-to'g'ri. Bu mana sharq mamlakatlarini surnayiga yaqinroq ekan ko'rinishi. Ovozi ham chilloqroq. Ha, yaqinroq. Yaqinroq. Demak, yuqori registrli tembiri ko'proq buni. Albatta. Bularning farqi Toshkent Farg'ona yo'li bilan Xorazm surnaylarining farqi ichini mezurasida. Toshkent surnaylarining ichini mezurasi sal kengroq bo'ladi. O'sha uchun ovoz sal mayroq, sal nolaroq bo'ladi. Xorazm surnaylarining ichini mezurasi sal kichkinaroq bo'lgani uchun bularning ovozi childoqroq. Sal o'ynoqroq bo'ladi. Ha, tushundim sizni. Ha, 7 ta ekan teshigi. Albatta. Boshqa surnayda 6 tami? Yo'q, hammasi. Hammasi 7 ta. Endi bizani O'zbekiston o'zlarimiz o'zbek milliy sozi bo'lgani uchun bu 7 ta soz. Bu surnaylar endi boshqa davlatlardan, Ozarbayjonlarda ham bor, turklarda ham bor. Ana Xorazm yo'nalishidagi lazgiga o'xshagan, sho'x o'ynoqi narsalarni chalayotganda o'sha mana surnayning bir falsh notalari ham bor-ku. Albatta. O'sha falsh notalari aynan o'sha mazani beradi-da. O'sha notalarini masalan klavish cholg'usida chalayotgan sozandalar aynan o'sha pardalarini chalmaydi-da. Shuning uchun unaqa chiqmaydi. To'ppa-to'g'ri. Uni ham o'ziga yarasha ma'lumcha bir qanaqadir koloriti, Xorazmda kolorit deydi-ku. Siz hozir o'sha narsani nozik tomonini bilibsiz. Bu narsani ko'pchilik bilmaydi. U hozir siz aytib turgan narsa sapil degan narsa. Ha. O'sha narsa sapil degan narsa. Siz hozir o'sha sal qochirimini nimalar chalonni deyapsiz. O'sha narsani farqiga boribsiz. Ha, yashang. Endi mana bu yerda duduk turibdi. Qo'shnay turibdi, yanglishmasam. Albatta ustoz. Bulardan ham qisman-qisman bunda chalib beringchi mana duduk cholg'usi. Kuyinchi alsangiz duduqni nimaligini darrov eshitib biladi. Har qanday eshitgan inson. Endi qo'shnayni ham bitta chalib bering, ovozdan bahramand bo'laylik.
Endi hozir qaytarma nafas to'g'risida gapirdik. Demak, bu uzluksiz ovoz chiqarib chalish uzilmaydi. O'sha chalg'uvchini qachon nafas olib, qachon chiqarayotganini hech kim sezmaydi, uzilmasdan chaladi. Menimcha shu surnaylasgisa, o'shani bir eshitaylik, qani marhamat. Thank you.
Yaşayın Sherzod Bek, Mansur Bek, Qoyil bir xil nafas oldinglar lekin. Hozir mana bu yerda syomka jarayonida o'sha qaytarma nafas chalganda qarab turibman, tasvirga oluvchilarimiz, hamma mana shu yerda qarab turgan rejissyorimiz, yordamchilar hammasi hayron bo'lib qoldi. Qayerdan nafas olyapti deganda. Qoyil go'zal ijrolar uchun tashakkur. Kuch quvvat tilaymiz nafaslaringizga, kompressorlarga hech qachon ko'z tegmasin.